Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar, Shashdan ishqibozlari, Qo'chqor ishqibozlari, Hisor ishqibozlari. Hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on qishlog'i Saroy qishlog'iga keldik. To'raqo'rg'on Saroy qishlog'iga keldik, ko'rdingmi? To'raqo'rg'on Saroy qishlog'iga yetib keldik. O'sha mashhur Qoradan taniganlaringdek, Shuhratjon akamizni Qoralariga yetib keldik. Kecha kuni syomka qilgandik. U partiyalar sotilibdi-da, mana yana 10 miga 2 partiya. Obshi son nechta? Obshi 24 ta. 24 dona qo'chqonlarimiz keldi. Bularda narxi necha pul? Dastafiyasi qanaqa, yebishlari yaxshimi? Hammasini yana video davomida sizlarga bir qator ma'lumotini beramiz. Ma'lumot berishdan oldin bir ma'lumot so'rab olayki, aka kecha chiqaruvdi, kimga sotdingiz uni? Uni 11 tasi Qo'qonga, 11 tasi Qo'qonga, 11 tasi Andijonga sotildi. 11 tasi Andijonga sotildi. Ikkovi ham o'zimizning klientga sotildi. Shetga sotilgan. Klient. Tanjoningiz sog' bo'lsin, barakasini bersin, munqaringlar. Holatlarni. Bularda ham juda chiroylari kelibdi, yemda turganlari, dumbadan turganlari, tashdanlari. Boqish, boqs, boqsa maza qilib boqadiganlari deydi-yu. Sifati zo'r. O'zimi ham shiqim ketadiganlari kelibdi. Mohzibatda nechta? 10 ta. Soni 10 dona. 10 dona. 10 dona, hammasi Qo'chqor. Hammasi. Necha oylik bo'ldi bular? Bular o'sha 12 oylik atrofida, ta. 12 oylik atrofida. Tish buzishni boshlaganmi oldi yoki tish buzishgan yo'q, ha? 12 oy, 2 oy bor-a? 1,5 oy, 2 oy deysa buzishni boshlaydi. 2 oy. 2 oy, 1,5 oyda buzadi. Endi bularni yeb ichishini sinadingizmi? Qachon keldi? Sinadik. Bular kecha kechasi keldi. Kecha kechasi keldi bularni. Metrimiz qani? Shuhratjon aka, metrimizni topaylik bolalar. Kim shu striyni cho'ntagiga solib olgan? Mana buni shunda turibdi yerda. Bo'ldi. Qattaligi esiz ekan, shogird yugurdi-yu. Buni endi tezlashing. Shuhratjon aka, bular tarozasi necha kilo keladi taxminan? Taroziga tortganimiz yo'q, Farhodjon. Chunki haliga qilganimiz yo'q. Taxminan qancha keladi aka? Taxmin o'sha 55 ming 60 ta o'ynaveradi. Yerga qo'yildi. 86. 86. Uzunligini ko'raylikda. 80 ko'rsatadigan bo'lsak. 80. 80. Tishini och ko'rsatingni qo'yib yubormayapsizmi? Bitta shunda tishini ko'rib qo'yaylikda. Bitta tishini ko'rib qo'yaylik. Tish buzmagan hali, maydalab qo'zi. Qo'zi. Tish buzgan yo'q. Endi buni aka chanqabdi jonivorlar. To'xtang endi suvni ichib olsin. Chanqab. Yeb ichlarga o'sha 10 kun. Ha, garantiyasi bor. Sinovi bor. O'zi bizga yoqdi deguncha bos sinab olaveradi. Akali kecha obunachilarimizga sizni bitta gapingiz yoqqan ekanning. Bir dona olsa ham dastavka qilib beraman. Beramiz, qilib beramiz. Xuddi o'shini bitta aytib bering, dastavkalari qanaqa endi? Bor, любой joyga dastavkasi bor. Yetkazib beriladi, dastavkasi bor. Yetkazib beraman. Faqat misol bitta ikkita olsa, bir kun yarim kun to'xtab qolishi mumkin, xolos. Lekin bitta olsa ham yetkazib beraman. Yetkazib beraman. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Ikkol vaksinalari bo'lganmi buni? Bo'lgan. Bitga qarshi, jigar bo'lgan, ha deb turing, bo'lgan. Lekin qildirib olaverish kerak, ziyoni yo'q. Aha. Misol foydasi bo'ladi, u misol qildirgan, hammasi misol qildiradi boshqa odamlar ham, lekin men o'zim ko'zim bilan ko'rmaganman qilayotganini. Aha. Lekin baribir qildiriladi. Uyga borib ham qilib qo'yaverish kerak, u ziyoni yo'q. Foydasi bor, ziyoni. Endi aka qarang, buni soni nechta edi? 1 2 3 4 5 10 dona. 10 donasini bir joyga olganga necha puldan berasiz? 10 donasini endi bo'ladigan qilib ayting. Bo'ldi, 27 dan beraman aka. 2 million 700 ming so'mdan. Ha. 2 million. Kechagidan 100 ming arzon bo'lyapti. 100 ming arzon. Kechagi qo'ydan kam emas. Mana o'zingiz ham ko'rib turibsiz. Xolis, xolis. Prosta o'zimga ham sal arzonroq tushdi. Arzonroq aytyapman. Ozroq bo'lsa foyda qilsa sotamiz, to'g'ri. Bitta yumalasa beriladi. Sotiladi, ha. Xo'p, 2 million 700 ming so'mdan-a? 2 million 700 ming so'mdan o'tadigan xonasi bormi aka? Hali gaplaringiz bo'lardi. O'tib beraman, kelishamiz, kelaversin, rozi rizochilik bilan beramandir deysiz. Bo'ldi, 50 mingdan yana o'tib beraman. 2 million 650 mingdan olib borib beraman dastavkasini. 2 million 10tasini, ha. 2 million 650 mingdan olib borib ham berasiz. O'ptim olsa. Ha, o'ptim olsa. Endi qarang, hammani ham imkoniyati yo'q. Mashina ichidan o'zingiz 2 dona kichkinasidan tanlab bersangiz necha pulga beramiz? Kichkinasi bo'lsa 2,5 dan beramiz. 2,5 milliondan berasiz. Beramiz. Ana bo'lmasam. Kattasi bo'lsa qimmatroq. Shuhratjon aka, bitta bonusini qilaylik. Bo'ldi. O'sha vaksinasini qilib bering. Qilib beraman. Bo'ldi. Vaksinasini ham qilib berasiz. Olgan odamga yoki video qilib tashlab berasiz yoki ko'zini olib qilib beramiz. Qilib beraman. Shayga kelib olsa shayda qilib beraman.
Telefon doladigan bo'lsa, qilib jo'natamiz. Tanjoni hisob 5 minglik, 10 minglik dorinda bo'lgan gapirmaymiz. Bo'ldi, boringizga shukr. Bitta yurishini ko'rsataylik qo'chqonlarimizni. Hozir bundan ham pulingilari bormi? Bor, mana shuni kichikroqlari bor. Bundan sal kichikroqlari bor-a? Hoy, bu dumbalarni qaranglar, kashtanlar. O'ylar zo'r, maqtash kerak yo'q. Bitta qilayotganda qo'rayga olib kirish kerak-da. Makkani qaynatib turib, gursulatni yemlash kerak, bo'ldi. Boshqa shu xolos. Xudo xolasa hayitga tayyor bo'ladi inshaalloh. O'zi qo'ydi hammasini eti yaxshi. Keringlar bo'lmasam buni qamelikda qadrdonlar. Endi pulingir obunachilarimiz so'raganlarga ham pulingirlarni ko'rsataylik. Do'stlar mana bekorga Shuratjon akamiz gapirmayapmiz. Albatta bitta Ma'rufjon akam bor, ikkovlari optim olib kelishadi, bitta yumalasiga ana berishadi. Kecha chiqargandim, sotib olib turadi, yana 10 ming olib kelganlar. Kelasizlar yoqqani tanlab bemalol olish imkoniyatlariga egasizlar. Qani Kengiz çıkıyordu mu? Farhancan koy köp hem de hem koy bağırır. Lekin koy sıfatı yakışı değil mi? Zotu deydi. Zotu. Doğru sana açık. Eyden bunda kadar, eyden bunda kadar uğradı. Lekin koy sıfatı yem var da. Hadi cana valla. Utamanda yem var mı? Ya şu kolas mı? Ya var yine. Tört de var. O bundan hep çırak. Bundan hep pülü yengi. Tört de olamadı gene bu kısa kızık kallaka. Ha pülü yengi. Ondan pülü yengi. Böyle de gel çok. Bunun sonu ne işte hazır? 10 tabii ya. Bunun hem sonu 10 da. Bunlar da partiye sal kiskin aralar ha? Bu kişiler abi, 10 aylık atrafı abi. Bunlar yakaragende sal kiskin aralar, 10 aylık. Yani bunlar yakaragende 2 aylık kiskin aralar. Bunlar hem yemden turgan şekilde yeti bari. Yemden turgan. Hemen bir cilde turgan fakat yemde. Şimdi bunun kiralar ne kiralar atrafı da yemde? Bu yam şu 50 kilo atrafı da bunlar. Bu yam 50 kilo. Şu 45 kilo ile bu seker hem bunda. Ha, bari. Bir tane 45 kilo ile var. 50 kilo. 50 kilo ile yukarı. 45 bin 50 kilo atrafı da. Yemde karan. Tortganim yo'q bittalar qo'limda. Men shaxsan mana shuni hech kimga bilganim yo'q, lekin tortib ber desa telefonda tortib beraveraman, libboy qo'ydi. Aha. To'g'ri kelsa olishadi, to'g'ri kelmasa u ijarati yo'q. Gap yo'q. Endi qo'ydan qo'ydi farqi bor, lekin sifatida. Tonida farqi bor mana, tonida farqi bor. Endi toni nimani xalqi beradi deyshadi-yu, bozorga chiqsangiz ham sifatli qo'y bo'lsangiz. Alloh sotmog'i bor. Yalintirib sotasiz-da, xolos ham sotamadingiz, chunki xaridori ko'p bo'ladi. Hamma narsani sifatli qilib olsangiz, shunisi. Endi qarang aka, buni qanday kelishamiz? Buni ham soni 10 tami? Ha. Buni ham soni 10 ta ekan. Nechta ekan? 2 million 400 dan shunday yetkazamiz, qayerga desa. 2 million 400 dan. 2 million 400 dan shunda yetkazadilar mana. Dastavkasi bilan. Dastavkasi mana. Bunda kelishadigan xonasi bo'ladi, desa bo'ladimi? Bor, bor. Kelishadigan xonasi ham bor. Bor, ha. 50 ming dan yana o'tib beraman. 2 million 350 bo'lyaptimi shunda? 350 ta, ammo oxirasi o'sha. Eshitmasin, hamma haligi. Yana o'tib berishmasa 2 million 350 ming dan olib borib beraman. Oxirgi narxi. Oxirgi narxi. Oxirgi narxi ekan. Endi buni Bunun içinden o siz 2 tane kiçkinasından talep verirsiniz hiç plan verirsiniz. 2 milyon 350'den beremem. 2 milyon 350'den en kiçkinası. En kettesinden 2 milyon 350'den. En kettesinden 2 milyon 350. Sebebi bir kıl da karan mı? Kaç koy beyde kiçkinin kaç kette? Kvadrat. Yok kanlı bir oranı. Evet yok. Demek tal bitti o gen 2 milyon 350. Hamasını o gen 2 milyon 350. Demek hamasını o gen. Biter. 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 Hamasini olganga o'tib berasiz aka 2 milyon 350 dan. Yo'q. Chunki yo'q bas aka, nimaga siz hammasini olib ketyapsiz? Hozir muqaring. 5 ikkitasini bola oldi, ikkitasini bag' oldi, ikkitasini bag' oldi. Dastavkasini qilib beraman degansiz-da, o'sha o'tib ketasiz bab dastavkasidan. Undan ashi dastavkasidan sal ozmoz o'tib ham berasiz. Kelishamizmi? Yo, telefon qilishaversin. O'zi 2 million 400 sotish kerak edi, Farhodjon. Men 50 ming haliga o'tib berdim-da o'zi. O'tib berdingiz. 2 million 350 yaxshi-da. Endi misol hozir men sizga Yo'q, bo'ldi, yanasicha o'tib beraversin desam, u labizga javob berish kerak. To'g'ri, to'g'ri. To'g'ri tushuning. To'ppa to'g'ri. O'zi arzimagan foydasini qo'yib aytyapti hammasiga ham. Gap yo'q. Tanjoningiz sog' bo'lsin avvalo. Pisti kunida ozroq foyda qilsa ham sotyapmiz, to'g'risi. Kecha qo'ylarda ham arzimagan foydasiga berib yubordi. Savdogar. Bir-ikki bittasini savdo foydalangani olishdi, bittasini boqqani olishdi. Tanjoningiz sog' bo'lsin ilohim. Qoy. Bularda ham o'sha yemoq ichmoq garantiyasi bor. Garantiyasi bor. Hamma qo'ydi, bu emas. Boshqa partiyalar qachon kelsa ham o'sha egasi yoqdi deguncha garantiyasini beraman. U masalan 2 kun yo 5 kun yo 20 kun emas. Yoqsa qo'y. O'ziga qolaveradi. Yoqmagan payt libo payt almashtirib beraman qo'yni. Yoki bo'lmasa sog' bo'lsin. Qaytib olaman. Barakasini bersin. Tanjoningiz sog' bo'lsin aka. Qoy. Zo'r. Endi aka bundan ham yengili bor dedingiz. Keling, bularni qamaylik o'sha oxirgi kichiklarni ko'rsatsak. Nima deysiz? Tanjoniz sog' bo'lsin, lekin zo'r garantiyani berdingiz. Qoy.
Dostlar, kelorasılar Namangan Saroy qishlog'ida Shuhratjon akamizda mana eng zo'rlarini ko'rsatdik. Bular kottalarga qaraganda big kachoylarini endi Trnovka qilayotganlarni ko'rsatdik. Trnovkaga tayyorladi ko'rsatdik. Yugura deganlar. Ha? U 4 ta u. Trnovkaga tayyorlar bu ham. Trnovkani boshlasam kerak deydigan. Bu degani o'sha yem tashlasangiz, yemni yoraman deydiganlar, ha bular? Ha. Bular ularga qaraganda ham sal kichkinaroq ekan. Ozgina kichkinaroq ekan. 2 dona qorasi, 2 dona sarig'i. Raza bitti obunatçımız, op getirin ya. Koy. Raza korası ya var taşıyın ya. Tur da alalım ben de diyor. İki tane sarık, iki tane korası da. Ne çaylı bu? Bu ya maaşlardan biri, bravi, bir yarım aylık. Hiç ki ne de ya. Ha, demek 7 aylık, 8 aylık etrafı. 8 aylık, ya 7 aylık. Mesela 7 aylık koyun, camın da olmaydı. Ha, 8 aylık. Hayır, 8 aylık koç korçalar. Bunlar da hem yeşili sınadı, değil mi? Bunlar hem. Hemen sen sınadık. Bunlar hem sınalgen, gel buralım. Yevişini soramayayım mı? Sınalgen de yaptılar, o şartkenler deyik. Yok mu? Mesela yevişi alıştırıp veremem de yaptılar. Şimdi bunlar da kendi gelişemiş, Kuracan Eke. Bunlar şu 2.200'den bir an mısın? 2.200'den. 2.200 misin? Dastafkası? Bar, bar. Bar. Hemen yerge, bar. Bunun kilosu kaç kilo tahmini? Bu hem 45 kilo kilo uğradı. 45 kilo atrafı da. Ha, tamam. 45 kilo atrafı da. Hayır. Lekin sifatlarini ko'ryapsizlar. O'sha bir xilda dumbalari kelishgan. Holatlari chiroyli. Ni ko'rsa qo'yin bormi desa, bor dedi. Sifatiga gap bo'lishi mumkin emas. Aytganlaridek, endi aka qarang. 2 dona olaman desa ham o'sha narxda ketadimi? Ha. 2 dona. 2 dona olaman desa ham o'sha narxda ketaverar ekan. Bu ham hammasi bir xil pashtik. Mana mashinasi lekin uzunroq, juda chiroyli ekan mashinasi ham. Qo'y. Manzilda eslatilgan bo'lmasa, Shuhratjon aka 2.250'dan tushib bermaysiz. 200'dan. 2.200'dan tushib bermaysiz. Bo'lishi. Bo'lishi. Xo'p. Eng kichkinasi 4 dona. Bitta odam olib qo'ysa, maza qilib o'qiydi. So'rti zo'r qo'ydi. Xo'p. Manzilimiz Namangan viloyati Saroy qishlog'ida Shuhratjon aka. Mana Namangan Saroy qishlog'iga Shuhratjonni uy qaysi desalaringiz, o'zi 7 yoshdan 70 yoshgacha tanisa kerak, ha? Tanim. Bemalol kelib yani kottalarını ko'rsatdik, kichkinaroqlarini ko'rsatdik, hamda o'sha 8 oyliklarini ham ko'rsatdik. O'zingizga yoqqanini bunday qo'lni siltashib, beraman degansan, o'tib beraman degansan, qo'lni qattiqroq siqib, barakasini qilib olish imkoniyatlarga ega bo'ldirasiz. Doimo sog' bo'linglar deymiz do'stlar. Keyingi videolarimizda ko'rishib qolguncha.